Sog'inmasaydim. Yana ko'zimda yosh, dilimda alam. Alamim qo'limga tutqazdi qalam. Ohlarim bilmaysiz, bilmaysiz nolam. Qaniydi, men sizni sog'inmasaydim. Kunlar o'taverar, o'tadi vaqt ham. O'tib ham ketarkan bir zumlik baxt ham. Kun kelib bitarkan dildagi dard ham. Ungacha men sizni sog'inmasaydim. Har yerdan qidirib sizni ovora. Sog'inib yig'layman yuragim bora. Baxtli bo'larmidim? Unutsam zora. Unutib hech qachon sog'inmasaydim. Ko'zingiz ko'raman har bitta ko'zda. So'zingiz sezaman har bitta so'zda. O'zingiz izlayman har bitta yuzda. Topolmayin qo'nib sog'inmasaydim. Kechalarim bedor, tunlar uxlamay. O'zgani o'ylasa meni sog'inmay. Ahvoling ne deya bir bor yo'qlamay. Qadrim bilmaganni sog'inmasaydim.